bir toifa insonlar borki namoz o'qimasdan, ro'za tutmasdan, zakot bermasdan, lekin Ramazon oyida iftorma iftor yuradigan yoki iftorlar beradigan iftor boylarga ham nasihatimiz shuki, biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. To'g'ri, bu jamoatda bo'lmasligi mumkin, lekin bizlarni eshitadiganlar bor. O'shalarga xitob qilyapmizki, bizlar ularni yaxshi ko'ramiz va Alloh uchun yaxshi ko'ramiz. Va yaxshi ko'rganimiz uchun ham sizlarga haqiqatni gapirmoqchimiz. Toki qiyomatda nima uchun bizlarning iftorliklarimizga kelib, undagi noz ne'matlarini yeb, bizlarga asl haqiqatni aytmadingiz demasligingiz uchun ham achchiq bo'lsa ham aytamiz. Ey Ramazon ro'zasiga musharraf bo'lgan musulmon birodarim, namozni aslo zoya qilmang. Zero namoz Alloh bilan sizning o'rtangizdagi aloqadir. Sizni gunoh va ma'siyatlardan poklovchi chashmadir. Sahihaynda Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytganlar: Kim erta kech masjidga borib kelib yursa, har borib kelgani sayin Alloh unga jannatdan bo'lgan o'rnini hozirlayveradi, deyaptilar. Subhanalloh. Ana endi o'sha birodarlarga xitob qilamiz. Buni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlaridek, buniyal islamu ala xoms. Islom 5 ta narsa ustida barpo bo'ldi, deyaptilar. Bunyod bo'layapti nima ustida? Poydevor ustida. Ana shu poydevorlari bo'lmagan narsani ustida biror narsa qo'ysangiz, u liqonak bo'ladi. Tebranib yo'qolib ketadi. U iftorliklar u sadaqalar u yaxshiliklar, odamlarni iftorlikka chaqirishlar, u o'sha poydevor bo'lmasa agar u manfaat tegmaydi, yetmaydi ular uchun. Endi bir dunyoviy misol keltiramiz. Buni barcha eshitgan, lekin bu eshitmaganlar uchun misol: quruvchining yoki arxitektorning oldiga bordingiz. Bino qurish rejasi bor sizda. Uni aytdingiz. U sizga avval poydevorni qanday mustahkam qilib qurishni, so'ng uning ustiga binoni qanday qurish maslahatini beradi. Eng to'g'ri maslahat shunaqa bo'ladi. Ammo siz borgan arxitektor sizga poydevor haqida emas, u qanday qilib eshik derazalarning qo'yishingizni, ramkalarni qo'yishingizni, yo'q qandillarni qo'yishingiz haqida sizga reja tuzib bersa, chizib bersa, nima deysiz? Masalan, sog'lom aql deydi, bu arxitektorni qilig'ini qilmadi deydi. Shuning uchun ba'zi insonlar bizdan so'raydi. Ana shu so'raydiganlarga javob bu. Iftor qilmoqchiman deydi. 150 kishiga iftor qilmoqchiman, 500 kishiga. Eng katta masjid qaysi ko'rsating deydi. Chunki bir yaxshilab iftor bermoqchiman, ajr olmoqchiman deydi. Endi bu ajr olmoqchi niyati yaxshi. Lekin mana bu arxitektor bo'yniga poydevorni qurib, keyin binoni qur deganga o'xshab, bizlar ham ularga aytamizki, avval sizlar o'sha iftorlik qilayotgan narsalar niyatlaringiz yaxshi bo'lgani bilan poydevor bo'lmagani uchun, Alloh taolo amr qilgan farzlar bo'lmagani uchun u keyinchalik turadigan iftorlar u keyinchalik turadigan sadaqalaringiz shunchalik isrof bo'ladi. Isrof. Faqat niyat yaxshi bo'lishi bilan amal ajr sohibi bo'lmaysiz. Shundaymi? Ko'p buni aqlan dunyoviy agar qiyos qilsangiz, buni hamma biladi. Lekin shariatga kelsa agar siz qayerdan bilasiz meni qalbimni deydi ba'zilar. Nima yomonlik qildim men deydi. Men musulmonlarga iftorlik bermoqchiman. Endi shuni Alloh biladi, men qalbim toza. Alloh beradi menga deydi. Lekin o'zi namoz o'qimaydi. Ro'za tutmaydi ustiga ustak. Tafakkur qiling. Ro'za farz qilgan narsalarni hammasini chetga turib, bo'yinagi eshikni ramkasini qurmoqchi. Qandil sotib olmoqchi. U yo'q lekin. Subhanalloh. Shuning uchun poydevorni mustahkam qilishimiz kerak, birodarlar, singillar. Barchamiz eshitgan bir hadis eslatma bo'lishi uchun aytyapmiz. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar: Qiyomat kuni bandaning eng birinchi hisob qilinadigan amali namozdir. Iftorligi emas. Hadisga diqqat qiling. 500 kishiga iftorlik qilish emas.
ehson qilish emas. Birinchi savol qilinadigani namozdir. Agar namozi yaxshi bo'lsa, zafarga erishadi va najot topadi. Namozi yomon bo'lsa, ziyonkor va noumidlardan bo'ladi, dedilar. Shuning uchun o'shanaqa insonlarga, iftor boylarga nasihatimiz shuki, rabboniy bo'ling, ramazoniy emas. Ro'za tutib namoz o'qimaydigan birodar va singillarimizga ham nasihatimiz bor. Ana endi ularga nasihatimiz shuki, iymonida sodiq bo'lgan hech bir mu'min dinning ikkinchi rukni bo'lmish ushbu asl asosdan hech qachon o'zini behojat sanamaydi. Zotan Alloh taolo aytganki, "Hafizu ala ssalavati was-salati li-wusta va qumu lillahi qanitin." Barcha namozlarni va xususan o'rta namoz, ya'ni asr namozini saqlanglar. O'z vaqtlarida ado qilinglar va Alloh uchun bo'yin sungan holda turinglar, deyapti. Alloh Robbul alamin aytayapti ularga. Ro'za tutishdan avval namoz o'qishimiz kerak. Alloh taolo xoh Ramazonda, xoh Ramazondan keyin bo'lsin, namozni zoyi qilish va tark qilishdan ogohlantirgan. Ana shu birodarlarimizga va namoz ham o'qimaydigan, ro'za ham tutmaydigan erkaklarga bir shoirning hazilomuz she'ri bilan kifoyalanamiz. Shoir aytayapti. Ro'za tutmam dedi menga bir erkak. Dedim, musofir yo bemorsiz demak. Yo'q dedi. Shunda men topqirlik qildim. Ha, unda homilador bo'lsangiz kerak. Tafakkur qiling. Ro'za tutmam dedi. Tutmayman ro'za dedi. Musofir yo bemormisiz deb so'radim deyapti. Yo'q dedi. Shunda topqirlik qildimda, ha homilador bo'lsangiz kerak deb so'radim deyapti. Endi yoshlarga nasihatimiz. Yoshlar ko'pincha kollejda o'qiydiganlar, maktabga qatnaydiganlar, yo ba'zi endi yaqinda ishga kirgan yoshlar, jumladan bizlarga ham. Avvalan ularga nasihatimiz shuki, Ramazonga yaqinlashib kelyapmiz. Alloh taolo nasib qilsin, 1-2 kun qoldi inshaalloh. Qo'llaridagi barcha gadjetlar boru, elektron ishlatmalar, har xil elektron, masalan iPhone, iPad, har xil narsalar bor. O'shani ichida bo'lgan har xil o'yinlarni o'chirishsin. Har xil hazil maqom, ko'ngil ochar narsalar bo'ladi-yu, applicationlar. Ha? Kulayotganlar mana bo'lyapti. Bor ekan demak. Shuning uchun mana shu kulayotganlar u kulmayotganlar ham o'chirishsin. Hech bo'lmasa Ramazon oyida o'chirishsin. Mana shu darsdan keyin o'chirishsin inshaalloh. Darsda bo'lgan aka-ukalar bo'lsa ham shunday o'chirib tashlashsin. Manfaatini ko'rasizlar inshaalloh. Manfaatini ko'rasizlar. Bizlar ham yosh bo'lganmiz, bizlar ham qo'limizda shunaqa o'yinlar bo'lgan. O'sha ustozlarimiz shunaqa nasihat qilgan, o'chirganimizdan keyin Ramazonda boshqacha bo'lgan. Nafaqat o'chirish, endi yosh kattalarda Ramazon paytida ana unaqa nima bo'ru? AirMod deydi, AirMod. Ana shu AirMod bilan do'stlashing. Biroz do'stlashing. Bilasizlar nima degan u? AirMod, avia rejim degani samolyotga kirsangiz agar telefoningizni shunga qo'ying degan bir nimasi bor, yo'nalishi bor, hammasini o'chiradi. Na telefon keladi, na SMS keladi, hech narsa kelmaydi. Faqat azon applicationi chiqadi. Chiqadimi sizlarga ham? Mashallah, qarang. Azon application chiqadi. Azon aytib turadi, nasihatlar qilib turadi. Keyin yana bitta application beraman yoshlar. U arab tilida nima edi u? Mirosul Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning meroslari degan application bor. Ana shu applicationni download qilsangizlar, har yarim soatdami, har bir soatdami salovat aytib turadi. Allohumma solli ala Muhammad deydi, eslatadi. Sizlar ham Allohumma solli ala Muhammad deysiz. Yani bitta ajr, 10 ta ajr keldi shu applicationning orqasidan. Har bir soatda bitta zikr aytadi. La havla va la quvvata illa billah deb qo'yadi. Masalan, Ramazon paytida yana 10 ta ajr. Ramazon paytida 700 ta ajr bo'lishi mumkin. Bilasizlarmi? Ramazon paytida xos sizlarga katta narsani beryapmiz, subhanalloh. Ha, qarang, 700 ga o'tib ketdi yo'q. 10 emas, 700, 700 minglab gap ajr olasiz. Shuning uchun yoshlar, ana shunaqa applicationlarni download qilasizlarda, har xil o'yinlarni yo'qotasizlar inshaalloh. Hech bo'lmasa Ramazonda. Lekin rabboniy bo'lmoqchi bo'lsangiz, hayotingiz davomida o'sha o'yinlar bilan bye bye deylasiz. Jo'zur bo'ladi-da.
Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قادم.